Assalomu alaykum. Sport olamida yuz bergan eng so'nggi yangiliklar, eng muhimlari aynan sport xabarlari kanalida. Kanalimizga a'zo bo'ling va barchasidan boxabar bo'ling. Biz esa boshladik. Hamyurtimiz Las Vegasda Roy Jones tashkil qilgan boks oqshomida ringga ko'tarildi. AQShning Nevada shtati Las Vegas shahridagi Thomas Mack Center arenada professional boks kechasi o'tkazildi. Ushbu boks oqshomi amerikalik sobiq mashhur bokschi Roy Jones tomonidan tashkil etildi. Janglardan biri o'zbekistonlik bokschi ishtirokida bo'lib o'tdi. Ravshan Xudoynazarov 6 raundga mo'ljallangan jangda amerikalik Jon Veraga qarshi ringga ko'tarildi. Afsuski, Robert Hoyle referilik qilgan jang yakunida hakamlar 58-56, 58-56, 58-56 hisobidagi g'alabani mezbon bokschiga taqdim etishdi. Sportchilar ijtimoiy tarmoqlarda. Mashhur sportchilarning shu kecha kunduzda ijtimoiy tarmoqlarga yuklagan suratlarini namoyish etishda davom etamiz. Anjelik Kerbining kayfiyati choq. Bu suratga izohsizdan. Serena Uilmis va uning Macintoshi. Qasamboy Do'smatov AQShga moslashmoqda. Habib Nurmagomedov va uning jamoasi. Shahram G'iyosov mashg'ulotda ter to'kmoqda. Boshqacha bo'lishi ham mumkin emas. Yelena Ostapenko va ajoyib manzara. Velosportchilarimiz va ot. Bektemir Meliqo'ziyev Kaliforniyada. Bokschilarimiz Yangiobodda. Baxtiyor oila. Fazliddin G'oyib Nazarov ta'tilni O'zbekistonda o'tkazyapti. Liftda rasmga tushish moda bo'lgan, deydi Isinbayeva.